xumar xumar gul açladı bahar. Men otum Ataullo taxallusum Yeshonzoda. Viloyat Faryob ulusvali Pashtunkut qaryay buchaga zindagilik. Bizda endi taqriban 18 yil 17 yil bo'ladi bizda shu ovozxonlikka mashg'ul biz. Marhum tog'abiz bor edilar Yeshon Ramazon. Bu kishini oldidan o'rganganmiz bir bilmayotgan zotlarni undan baqqa ustozlardan so'ra bir shakl birodar yaxshi maqsad. İnşallah ko'p yaxshi. Bizlar shu mardimda oldidan ham xo'sh biz. Bizlarda har soat tashviq qiladi. Har soat to'y, to'qiz bu narsalarga avval xudo bizda bor biz. Aynalamanam. Oy hoy vergilamanam. Oy hoy qatamoq. Oy hoy ko'zlar xumor. Oy hoy bo'yninga tumor. Oy hoy. Men ko'proq shu o'zbekki qo'shiqlarni taqdim etaman. Dalil budiki, o'zbek zavonim degan, o'zim tilim bilis. Shu o'zbekki qo'shiqlarga ko'proq aloqam bor, ko'proq o'qiyman, ko'proq ham shavqiman. Bu ustodlarni, shu o'zbekki qo'shiqlarini ko'proq shundoq mutavajji bo'laman, o'zim ham ko'proq so'rayman shu o'zbekki qo'shiqlarini. Ko'proq ham o'qiyman. Ulmoyi tobondi mandan so'rmagin. Ko'zlari pattondi mandan so'rmagin. Toki sen hijronni ko'rgan bo'lmasang, otashi so'zondi mandan so'rmagin. Toki sen hijronni ko'rgan bo'lmasang, otashi so'zondi mandan so'rmagin. Bebalo kullarda solgan boshima, qilsayi jonomdi mandan so'rmagin. Bebalo kullarda solgan boshima, qilsayi jonomdi mandan so'rmagin. Dog'i hijron aylagan bag'rim kabob, sinayi bir yondi mandan so'rmagin. Dog'i hijron aylagan bag'rim kabob, sinayi bir yondi mandan so'rmagin. Ulmoyi tobondi mandan so'rmagin. Ko'zlari pattondi mandan so'rmagin. Toki sen hijronni ko'rgan bo'lmasang, opati davrondi mandan so'rmagin. Toki sen hijronni ko'rgan bo'lmasang, otashi so'zondi mandan so'rmagin.